Martinelli shu vaziyatdan gol urganida nima bo'lardi? Trossardning imkoniyati-chi? Mxitaryanning oyog'i 5 sm orqada bo'lganida Barselonaning orzulari kuchga chiqardimi? Endi hammasini unutish vaqti keldi. Yevropa Chempionlar Ligasi yarim finallarining javob uchrashuvlariga juda oz vaqt qoldi. Qaysi jamoa rotatsiyalar qilishga erishdi? Va eng muhimi, kimda Myunxendagi finalga chiqish uchun ko'proq imkoniyat bor? Bularning barchasini birgalikda hoziroq tahlil qilamiz. Ishga kirishdan avval haftalik eng muhim o'yinlar tahlili va Barselona muxlislarining o'zbek tilidagi birinchi YouTube kanali bo'lmish Bo'riyev bilan futbol kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Qani boshladik. O'tgan hafta o'rtasida Chempionlar Ligasi yarim finallarining birinchi uchrashuvlari bo'lib o'tdi. Qisqacha eslab o'tadigan bo'lsak, Londonda kechgan uchrashuvda mehmonlar Paris Saint-Germain Arsenal ustidan minimal hisobda g'alaba qozondi. Tezkor goldan so'ng qolgan daqiqalarni asosan tartibli himoya bilan o'tkazdi parijliklar va albatta Donnarummaning bir nechta sevlari Luis Enrique jamoasining joniga oro kirdi. Montjuikda bo'lib o'tgan Barselona Inter Milan bahsi esa jangovar 3-3 hisobida durang bilan yakun topdi. Interning tezkor ikkita goliga Lamine Yamal va Ferran Torreslar birinchi bo'limning o'zidayoq javob berishga muvaffaq bo'lishdi. Ikkinchi bo'limda yana Inter hisobga oldinga chiqib oldi, ammo yana Flick shogirdlari, aniqrog'i Rafinha o'yinda kichik kambekni amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi va Inter mehmondan durang bilan qaytmoqda. Albatta bu Inzaghi shogirdlari uchun muvaffaqiyatli natija deyishimiz mumkin. Endi esa bevosita bizni oldinda kutib turgan final oldidan finallar haqida gaplashamiz. Dastlab seshanba kuni Milan shahrining Giuseppe Meazza stadionida bo'lib o'tadigan Internazionale Barselona uchrashuviga e'tibor qaratamiz. Ikkala jamoa ham shanba kuni liga o'yinlarida deyarli to'liq rotatsiya qilishga erishdi. Xususan Inter asosiy tarkib futbolchilarining barchasini zaxirada qoldirishdi. Barselonaga qarshi o'ynagan faqatgina Bissek asosiy tarkibda harakat qildi. Shunga qaramasdan Inzaghi shogirdlari Verona ustidan minimal hisobdagi g'alabani ta'minlashdi. Barselona ham Pedridan boshqa barcha asosiy tarkib futbolchilarini zaxirada qoldirishdi, hattoki Szczesny ham maydonga tushmadi. Ammo 38-daqiqada Lamine Yamal o'rnida o'yinni boshlagan debyutant Dani Rodriguez jarohat olib maydonni tark etdi va Lamine Yamal 60 daqiqa o'ynashga majbur bo'ldi. Frenkie ikkinchi taymda Pedri o'rniga maydonga tushdi va kataloniyaliklar kichik kambek amalga oshirishga muvaffaq bo'lishdi. 1-0 hisobida ortda borib, ikkinchi taymda asosiy futbolchilarning yordami bilan o'yinni 1-2 ko'rinishida g'alaba bilan yakunlashdi. O'yin davomida Gavi jarohat olib maydonni tark etdi, ammo Flick o'yindan keyin hammasi joyida ekanligini tasdiqladi. O'zi shundoq ham Barselonada jarohatlar bilan bog'liq muammolar yetarlicha. O'tgan o'yinda esingizda bor, Kunde mushaklardan jarohat olib maydonni tark etgandi va fransuz himoyachisi kamiga 3 haftaga safdan chiqdi. Yana bir yomon xabarlardan avvalgi videoda men Alejandro Baldening Milandagi o'yinda safga qaytishiga ishonch bilan gapirgan edim, ammo afsuski kecha va bugungi insaytlarga ko'ra u tiklanishga ulgurmagan beradi. Interda esa Lautaro Martinez jarohat olgan edi. Dastlabki xabarlarga ko'ra uning javob uchrashuviga tayyor bo'lmasligi deyarli aniq edi. 2-3 haftaga safdan chiqdi deyishayotgan edi. Ammo so'nggi insaytlarga ko'ra Inter sardori tayyor bo'lish ehtimoli yo'q emas. Hattoki asosiy tarkibda ham maydonga tushishi mumkin deyilmoqda. Pavar ham shu jumladan seshanba kuni holati tekshirilib, savollarga javob topiladi deyilmoqda. Boshqa jarohatlar Interda mavjud emas. Yarim finalning ikkinchi uchrashuvi Parijda Parc des Princes o'yingohida bo'lib o'tadi. Arsenal birinchi o'yindagi mag'lubiyatdan so'ng comeback qilishga bor kuchini sarflaydi. Paris Saint-Germain esa o'yinni nazorat qilishga harakat qiladi. Shanba kuni o'yin o'tkazdi ular ham va butun asosiy tarkibni, hattoki darvozabonni ham zaxirada qoldirdi Enrique. 2-1 hisobda Strasburgga mag'lub bo'lishdi. Asosiy yo'qotish hozircha Usman Dembele. Uning Arsenalga qarshi o'yinda olgan jarohati sababli ikkinchi o'yinga tayyor bo'lishi hali noma'lum. Hali mashg'ulotlarda ishtirok etmagan, ammo insayderlarga ko'ra u bor kuchi bilan chorshanba kuni safga qaytishga urinmoqda. Dushanba kuni qo'shimcha testlardan o'tish ham kutilmoqda. Ayni vaqtda Arsenalning holati havas qilarli emas. Shanba kuni Arteta Bournemouthga qarshi o'yinda asosiy tarkibni tashladi. Faqatgina Timber jarohat sabab o'yin qaydnomasiga kiritilmadi. Shunga qaramasdan to'pchilar 1-2 hisobda mag'lubiyatga uchrashdi. Arteta o'yindan keyin Edegor va Timberning safga qaytish-qaytmasligi noma'lum dedi. Shundan kelib chiqib hali xulosa qilishga erta.
Taxminiy natijalarga o'tadigan bo'lsak, birinchi o'yin bu Inter Barselona. Avvalgi video izohlarda Barsachimisan deb so'raganlar bor ekan, bu sir emas. Bu kanalning asosiy maqsadi O'zbekistondagi Barselona muxlislarini YouTube'da to'plash va zarur video kontentni yetkazib berish. Ammo shunga qaramasdan har bir videoda imkon qadar obyektiv bo'lishga harakat qilaman. Xususan seshanba kungi o'yinda Baldening ishtirok eta olmasligi ko'ngilni xira qiladi. Albatta Barselonaning imkoniyatlari ham biroz pasaydi deb ayta olaman. Shundan kelib chiqib hammasi 50-50 deb hisoblayman. Inter asosiy tarkibi dam olgan, jarohatlar albatta Pavar va Lautaroda bor, ammo Barselonaning jarohatlari menimcha jiddiyroq. Kunde va Baldening yo'qligi Flickning bu sistemasida o'z ta'sirini o'tkazmasdan qolmaydi. Hujumga chiqishda, himoyaga qaytishda, o'sha ofsayd liniyasini saqlashda o'z pozitsiyalari qanot himoyachisi bo'lmagan futbolchilar qiynalib qoladi deb o'ylayapman, chunki ular o'ynashga majbur bo'lishadi kelayotgan o'yinda. Barselona jarohatlardan kelib chiqib quyidagi tarkibni tanlasa kerak. Inigo Balde o'rnida harakat qilishini kutyapman. Erik Garcia esa Kunde o'rnini yopishi aytilmoqda xabarlarda. Ferran Levaning o'rnini egallaydi asosiy tarkibda. Ikkinchi bo'limda esa umid qilamizki, Lewandowski maydonga tushib bizga yordam bera oladi. Qolgan pozitsiyalarda hech qanday o'zgarish kutmayapman. Inter ham agar Lautaro o'yingacha tiklana olmasa, Tarimini tashlashi mumkin. Uning o'rniga boshqa pozitsiyalarda o'zgarish bo'lmasa kerak. Parijdagi uchrashuvda esa Arsenal Thomas Partey xizmatlaridan foydalana oladi. Albatta, avvalgi o'yinda uning yo'qligi yaqqol sezilgan edi. Ayniqsa Mikel Merino hamda Declan Rice'da erkinlik bo'lmaganligi sababli hujumga chiqishda kreativligi yetishmagan edi. Merino albatta so'nggi o'yinlarda o'zining asosiy quroli bu oldinga hujum ortida yoki butunlay striker vazifasi bo'lib qolgan edi. Aksincha Paris Saint-Germain esa avvalgi o'yinda juda ishonchli natija ko'rsatgan. Bu ham o'yinga optimal holatda yetib kelishlarini ta'minlayapti. Menimcha Enrique shogirdlari ozgina bo'lsa-da favorit hisoblanishadi. Bitta bo'lsa-da gol sababli imkoniyatlari yuqoriroq deb hisoblayapman. Arsenal hujumga chiqishga majbur bo'ladi. Natijada Paris Saint-Germainning tezkor vengerlari qarshi hujumlarda jazolashi mumkin. Menimcha imkoniyatlar 60 ga 40 Paris Saint-Germain foydasiga. Sizningcha kimda ustunlik bor? O'z fikrlaringizni izohlarda qoldirishni unutmang. Shunday qilib do'stlar, sizlar bilan birgalikda mavsumning eng qiziqarli uchrashuvlariga tayyor bo'lib oldik. Endi esa ertaga dastlabki o'yin Barselona ishtirokida Toshkent vaqti bilan soat tungi 12:00 da boshlanadi. Tomosha qilamiz. Nasib qilsa o'yinlardan so'ng jamoamizning finalga chiqqanligini birgalikda nishonlaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosing, yaqinlaringiz bilan ulashing. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha va doimgidek Visca el Barça.